Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. 2 yil oldin prezident Barak Obama Qo'shma Shtatlarning global mudofa strategiyasini e'lon qilib, Osiyo Tinch okeani mintaqasiga katta urg'u bergan edi. Bunga sabab Xitoy harbiy qudratining oshib borayotgani. Qo'shma Shtatlar Osiyodagi ta'sir kuchini boy bermoqchi emas. Yaponiya singari muhim ittifoqchilardan ham ayrilishni xohlamaydi. Tinch okeanida Amerika o'z kontingentini ko'paytirmoqda. Pentagon rasmiylariga ko'ra, Qo'shma Shtatlar Osiyo Tinch okeani mintaqasidagi faolligini susaytirmaydi. Bu faollik Xitoy qarshiligiga uchrayapti. Buni Pekinning Sharqiy Xitoy dengizida havo mudofaasi zonasini o'rnatganidan hamda Xitoy va AQSh kemalarining to'qnashuviga olib kelishi mumkin bo'lgan hodisadan bilsa bo'ladi. Obama ma'muriyati Iroq va Afg'onistondagi urushlarga barham berib, harbiy resurslarni Tinch okeani hududiga qaratmoqchi. Xitoy ham qo'l qovushtirib o'tirgani yo'q. Pekin yaqinda yangi avianosetsini ko'z-ko'z qildi hamda tovushdan tez uchadigan raketa texnologiyasini rivojlantirmoqda. AQShning Tinch okeani mintaqasidagi qurolli kuchlari qo'mondoni Admiral Samuel Locklear bundan keyin hududda Xitoy kuchlari bilan tez-tez yuzlashamiz deydi. Admiral nazarda mojaroning oldini olish uchun ikki davlat harbiylari muntazam aloqada bo'lishi lozim. Aloqa yo'lga qo'yilsa, kelajakda yangilash hisobining oldini olgan bo'lamiz. Aks holda xavfsizlikka tahdid kuchayadi. Mudofa bobidagi tahlilchilarga ko'ra, AQSh mintaqaga diqqatini oshirgani bilan harbiy salohiyatini kuchaytirgani yo'q. We have the deployment of 2500 or so. Avstraliya shimoliga 2,5 ming askar safarbar qilindi. Buni yirik kontingent deb bo'lmaydi. Singapurda 1-2 kema bor. Bu sohil bo'yida qo'llaniladigan jangovar kemalar, boshqa hech narsa yo'q. AQSh mudofa vaziri Chuck Hagel o'tgan yili Singapurda bo'lib, mintaqa davlatlari bilan mudofa bobida hamkorlik xususida gaplashgan. Qo'shma Shtatlar Yaponiyada ham salohiyatini sezilarli darajada oshirayotgani yo'q. Yokosukadan George Washington avianosetsi ketib, uning o'rnini Ronald Reagan kemasi egallaydi. Ayni damda Pentagon hududdagi ittifoqchi davlatlar bilan xavfsizlik bobidagi shartnomalarni qayta ko'rib chiqmoqda. Kelajakda mintaqada kemalar, harbiy aslaha va qo'shinlar sonini oshirish kutilyapti. AQSh qurolli kuchlari 2-chi jahon urushidan beri jiddiy ravishda qisqarishi kutilar ekan, Osiyo Tinch okeani regionida Amerika harbiy kontingentining qanday bo'lishi hozircha ma'lum emas. Odil Rozaliyev, Amerika ovozi televiziyasi uchun. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.